2 quruq bo'ldi. Aytilishi 65 million. 65 million boshdan 3000 dollar berib qolgan ozgina 2-3 oyga ajrana qorsak bo'ladimi? Faqat kraskasi toza. Javob. O'zi unga o'zi javob berasiz kraskasiga. Aka, agar kraskasi bo'lsa puldan o'tib berasizmi 2000 dollar? Dehqonidan. Generaldan farmlinga bo'ladi mashinaga? Toza. Kraskasi toza. Dehqon mashinasi yurgani qancha avto mashinani? 29 ming yurgan. Aytilishi 11 ming. Aka, 3-4 ming dollar yetmaganga 2-3 oyga ajrana qorsak bo'ladimi? Kraskasiga nima deb qo'yamiz? Hamma yo'q top-toza. Narxi necha pul bo'lyapti? Aytilishi 9000 ming aytilishi. 2-3 oyga yetmaganda general nima qilib? Hurmatli obunachilar, 2020 yilda ishlab chiqargan Cobalt avtomashinasi. Aka, kraskasiga nima deb qo'yamiz? Kraskasi qayerda? Top-toza oq. Hamma yo'q top-toza oq. O'zing radnoy kraskasi. Xo'p, Cobalt avtomashinasi. Hurmatli obunachilar, 2-3 ming dollar yetmaydigan bo'lsa, 2-3 oyga ajrana qilib beramiz deb aytib o'tilyapti. Aka, narxga bo'ladigan bo'lsa 1600 ga beramiz. Oxirgi bo'ladi. To'ringizlar? Aytgan narxini aytdingiz. Aka, chamani ayting, chamani ayting. Konkret nima savdo bo'ladi? Shirib oladi o'zi bu. Aka, ozgina hurmatli obunachilar, Nexus avtomashinasi 2016 1.6 motor. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, kanalimiz tomoshabinlari. Bugun 28 fevral haftaning yakshanba kuni men Jizzaxning Osiyo mashin bozoriga yetib keldim va sizlar uchun cho'tki-cho'tki videolar chiqarishga harakat qilaman. Albatta, sizdan qo'llab-quvvatlagan narsa bittadan like, bizdan esa cho'tki-cho'tki videolarni ko'rsatib o'taman. Ob-havo keladigan bo'lsa, ob-havomiz +17 gradus. Bugun juda ham ajoyib kun bo'ldi. Hurmatli obunachilar, sizdan like kutib qolamiz va videomizni oxirigacha o'tkazmasdan ko'rasizlar. Va bunga amin bo'lasizlar. So'ragan mashinalarni, cho'tki-cho'tki mashinalarni barchasini chiqarib o'tamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Hurmatli obunachilar, Lacetti avtomashinasi 2-chi poyezdasi yili 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qaysi tomonda? Orqa chap qirlo tomonda bor, moldingning tagida bor. Orqa chap qirlo va moldingda kraskasi bor. Yurgan qancha mashinani? 2 quruq bo'ldi. 2 quruq bo'ldi. Aytilishi 65 million. 65 million boshdan 3000 dollar berib qolgan ozgina. Yo'q, 2-3 oyga ajrana qorsak bo'ladimi? Faqat naqd pulgami? Naqdga general davlat bo'ladi mashinaga? Bo'ladi. Xo'p, mashinani ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, 18 motor 16 ta klapanli gidravlik rul, akkumulyator yaxshi holatda va gazlar o'rnatib qo'yilgan avtomashina, konditsioner bor avtomashinada. Xo'p, mana mashinaning ko'rinishi oq rangdagi Lacetti avtomashinasi. Balonlarning holati yaxshi, yumshoq bilan o'rnatib qo'yilgan, mejikari yo'q. Shumka qilib qo'yilgan avtomashina. Ichki ko'rinishi elektronika ko'targichlar, obshivkalarni ko'rib turibmiz. Upravleniya bak oynalari va polga tashib qo'yilgan vibrovka sidenkalar, chuqur o'rnatib qo'yilgan avtomashinaga va barlari, mexanika, ichki audio sistemasi, Sony audio sistemasi o'rnatib qo'yilgan, tablolar tuning qilib qo'yilgan avtomashina. Так, orqasini ochib qo'yamiz. Oldi orqa ko'rinish kameralari mavjud avtomashinada. Mana mashinaning salonining ko'rinishi. Mana orqa ko'rinish avtomashina elektronika ko'targichlar pulga tashab qo'yilgan, salonning ko'rinishi, tepa qismlari, obshivkalari, oldi orqa ko'rinish kameralari avtomashinada mavjud. Taq qismlari. Aka, xadovoyda xarajat bormi yo'qmi? Xarajat yo'q. Mashinaning ko'rinishi, hurmatli obunachilar, Lacetti avtomashinasi. Orqa tomonlarga ozgina qaysida matina joyi bo'lgan? Matina joylari bo'lgan-a? Polni shunga qilingan. Tagda 100 talik metan, taglarida shunga qo'yilgan zapaskalar o'rta holatda avtomashinani. Karniz past kraska bo'lgan dedingiz-a? Mayda-mayda sepilganda. Mayda-mayda sepil. Aka, narxini ko'rishak mashinani. Narxi bo'lsa 63 million. Aka, qarang, Rossiyada yurganlar 2-3 ming dollar yetmaydigan bo'lsa, general afaminiya qilib, yo'q, uni beraman. 2-3 oyga ajrana qilib borsak bo'lmaydimi? Aka, naqd pulga necha pul beramiz? 62 bo'lsin. 60 atrof telefon qilsa gaplashsa bo'ladimi? Ko'ramiz, qani kelaversin, qani ko'ramiz. General davers bo'ladi mashinaga. Generalni qilib berolmayman, boshimda o'zim generalni deyman. Ha, o'zingiz generalni. 2 yildan beri o'zim bilaman generalni. Ha. Telefon nomerini aytib o'ting. 94lik. 94lik 572 34 72. Sirdaryoning mashinasi. O'zimda generalni deyman, 2 yildan beri bilaman. Aha, sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, Gentra avtomashinasi 2015 yil ishlab chiqarilgan.
Kraskas kimi deb qo'yamiz aka? Kraskas toza. Kraskas toza. Javob. O'zi uni o'zi javob berasiz kraskasiga. Aka, agar kraskas bo'lsa puldan o'tib berasizmi 2000 dollar? Dehqonidan. Generaldan farmlina bo'ladi mashinaga? Bo'ladi. Yurgani qancha? 169000. 2000-3000 dollar yetmaganlarga 2-3 oyga ajana qo'yaramizmi? Variant yo'q, kraskas toza dehqonidan. Gentra avtomashinasi. Oldini ochib qo'yamiz orqasi. Bu birinchi paysasi. Pul necha pul deyapsiz? 8.5 ming. 7.5 dan tepasi telefon qilib bog'lansa bo'ladimi siz bilan? 8 dan o'tibmi? Ha, 1.5 motor 16 ta klapan, gazlar o'rnatib qo'yilgan avtomashinaga gidravlikali rul va konditsioner avtomashinada mavjud. Kraskasi yo'q deb aytib o'tildi avtomashina dehqonlardan. Balonlarning holati yaxshi holatda, mejikar bor avtomashinada shunka qilinmagan. Простой ko'rib turibmiz, elektronika ko'targichlar, baka upravleniyalar bor. Salonning ko'rinishi birinchi pozitsiyasi avtomashina. Ichki ko'rinishlari audio sistema, pioner audio sistema o'rnatib qo'yilgan avtomashinaga va multimediali rul, tepa qismlari. Mana salonning ko'rinishi yaxshi ko'rinib degan umiddaman. Qayer mashinasi aka? Zafarobodniki. Mana mashinaning ichki ko'rinishlari, orqa sidenka, polga tashab qo'yilgan avtomashinaga tepa qismlari, salon qismlari. Aka dehqonidansiz-a? Deb bora generallar farmina ko'raveramiz. Pulli bo'lsa odam nima? Faqat naqd pulga deyapsizmi? 100 talik metan avtomashinada taq qismlari zapaskasi yaxshi holatda. Mana mashinaning ko'rinishi, hurmatli obunachilar. Aka, narxini kelishaylik buni. 8 ga? O'tgan bo'lsa 8 ga berilmadi. Aka, 8 dan o'tib sat telefon qilib yorsa bo'ladi. Telefon nomerini aytib o'ting. Nomerni ayting aka. 99 lik 582 62 60. Sağ olun. Hurmatli obunachilar, 2020 yılda ishlab chiqargan Gentra avtomashinasi Gubo metan zavodskoy metani bilan chiqqan. Aka, kraskasiga nima deb qo'yamiz? Kraskasi. Top toza. Hamma yo top toza. Kraskasi top toza. Dehqonning mashinasi. Yurgani qancha avtomashinani? 29000. 29000 yurgan. Aytilishi 11000. Aka, 3-4 ming dollar yetmaganga 2-3 oyga ajana qorsak bo'ladimi? General oformlanib bo'ladimi mashinaga? General oformlanib? Yo'q, davernis beraman. Faqat davernis qilib berasiz. Tushunarli. Avtomashina oq rangda, Sirdaryoniki. Oqlagandir. Qo'ldoqasini ochib qo'yamiz. Yo'q, taralgan. Sirdaryo mashinasi aka, ha? Xo'p, 4-chi pokoleniyaning gazlar o'ziniki zavodga o'rnatib qo'yilgan. 1.5 motor 16 ta klapan, gidravlikali rul, akkumulyator, xullas 2020 mashinasi hamma joyi yap-yangi, konditsionerlari bor avtomashinada. ABS sistemalari. Kraskasi toza deb aytib o'tildi avtomashinani. Balonning holati yaxshi holatda, mejikar ko'rinmayapti avtomashinada, shunka qilinmagan. Ko'rib turibmiz obshivkalarini. Простой, mana bu elektronika ko'targichlar, ligrovka bakovoy oynalari. Orqasini ochib qo'yamiz. Ligrovka o'zining sidenkalari bor avtomashinada. Barlari bor. Birinchi pozitsiyasi Gubo. Tepa qismlari obshivkalari. Mana orqa ko'rinishlari, orqa salon polga tashab qo'yilgan, akfa printlar plastmassaviy, ko'rib turibmiz elektronika ko'targichlar. Mana salon ko'rinishi. Zavodskoy 90 talik metan orqasida. Va zapaskasi yaxshi holatda. 2020. Tomoshadan ko'rinishi. Katta aka. Narxini kelishaylik endi buni. Mashinani. Aka, naqd pulga bo'ladigan bo'lsa necha pul qilib beramiz? 10.5 qilib beramiz. Aka, 10 lar atrof telefonga bog'lansa bo'ladimi? 10 lar
ya vermedim. Onlar hazırım sonra. 10'a sonra vermeyiz. Ondan tepasiga bir oramız. Telefon numarını aytıp öting. 97'lik. 97'lik 565 565 7107. 7107. Sağ olun. Hurmatli obunachilar, 2020-yilda ishlab chiqargan Cobalt avtomashinasi. Aka, kraskasiga nima deb qo'yamiz? Kraskasi qayerda? Top toza oq. Hamma yoq top toza oq. O'zing radnoy kraskasi. Xo'p, aytirish nech pul deyapsiz? 10 ming so'rayapsiz. 10 ming so'rayapsiz. Kimga 20? 2020. Yurgani qancha mashinani? 10 minggina. 10 minggina. Boshiga 4 ming dollar berib olib ketsa bo'ladi. Yo'q, yo'q, yo'q. Nech pul? Faqat naqdgami bu? Brekoyga ana qilish mumkin. Brekoyga ajana qorsak bo'ladi, 2-3 ming dollar yetmagan brekoyga. General oformlanma bo'ladi mashinaga? Bo'ladi. Bo'ladi. Xo'p, mashina Jizzaxnikimi? Gulistondiki. Gulistondiki. Orqasini bosib qo'yamizmi aka? Epani ko'rmading. Hurmatli obunachilar, mana 1.5 motor 16 klapanli, hamma yoq yap yangi, ABS-ti emas, konditsionerlar avtomashinada mavjud. Bu hali gaz o'rnatib qo'yilgan-a? Yo'q. Benzindami? Benzinda avtomashina? Так, balonlar yaxshi holatda avtomashina, mejikar yo'q avtomashinada. Bu Aziya variant. İkinci pozisyası elektronik ko'targichlar, apshikalar yurgani 9800 yurgan avtomashina hali yap yangi barlari bor. Mana ichki ko'rinishi, ichki quvvatlash tizimlari bor avtomashinada. Hali avtomashina benzinda. Tepa qismlari. Mana ichki ko'rinishi, orqa qismlari poliklar tashalmagan avtomashinaga. Mana salon ko'rinishi. Xo'p, zapaskasi bor orqasida? O'zining radnoyimi? Mana ochib o'tirmadik. Benzinda, ikkinchi pozitsiyasi avtomashina, Cobalt avtomashinasi. Hurmatli obunachilar, 2-3 ming dollar yetmaydigan bo'lsa, 2-3 oyga ajina qilib beramiz deb aytib o'tilyapti. Aka, naqdga bo'ladigan bo'lsa 9600 deb beraman. Oxir 9600. Telefon nomerini aytib o'ting. 97'lik 902 2709 2709. Sağ bo'ling. 24 soat ishlaydi. Hurmatli obunachilar, 2019-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi yurgani qancha? Yurgani 75 deydi. 75 deydi. Yurgani? 72 deydi. 72? Qancha 72? Ha, 72 ming avtomashina 72 ming yurgan. Xo'p, kraskasiga nima deb qo'yamiz? Toza. Hamma yoq top-toza. Narxi nech pul bo'lyapti? Aytilishi. 9500. 9000 aytilishi. Gazlari bor. 2-3 oyga yetmaganlar general nima qilib bersak, ajana qilib bersak bo'ladimi? 2-3 ming dollar yetmaganlariga? Boshiga 5 ming dollar ber, qolganini 2-3 oyga. Gaplasa bo'ladi. General oformlanma bo'ladi mashinaga? Bo'ladi. Nimasi? Kraskasi toza. Xo'p, hurmatli obunachilar, oqrangdagi Cobalt avtomashinasi. Ko'rib turibmiz, 1.5 motor, 16 ta klapan, gazlar o'rnatib qo'yilgan, 3-chi pokolenami? 3-chi pokolen gazlar o'rnatib qo'yilgan. Mana konditsioner, ABS sistemasi avtomashinada mavjud. Balonlarning holati yaxshi holatda, mejikar yo'q avtomashinada. Shunka qilinmagan avtomashina Aziya variant. Elektr yonbosh bakovoy oynalari ko'rib turibmiz, apshikalarni polga tashab qo'yilgan, sidenkalari va mexanik avtomashina bari yo'q. Mana tablo qismlari, tepa qismlari, xavfsizlik osichalari ikkita avtomashinada. Orqasini ochib qo'yamizmi? Orqasini bosib yuboring. Mana avtomashinaning ko'rinishi. Metan avtomashinada. Mana tak qismlar, zapaskalar hali joyidan tushmagan. Ideal holatda avtomashina. Kraskasi toza, to'g'rimi? Oq rangdagi Cobalt avtomashinasi salafanlari bilan. Xo'p, endi buni narxini kelishaylik. Do'stim, narxini kelishaylik endi buni. Oxirgi bo'ladigan narxi. 9000 deb skan bor. 9 atrof telefon qilib olinsa bo'ladi. Telefon nomerini aytib o'ting. 90'lik 183 35 00. Qayer mashinasi? Jizzax shahar mashinasi. Sog' bo'ling.
Hurmatli obunachilar, yana ko'rib turibmiz 2020-yilda ishlab chiqargan Cobalt avtomashinasi. Yurgani qancha mashina? 11000. 11000 yurgan kraskasimi deb qo'yamiz. Top toza ok. Hamma yo'q, top toza kraska. Kraska aka, agar kras topadigan bo'lsa 2-3 ming dollar o'tib berasizmi? Ha, yeyman. Garantiya? Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, yurgani aytib o'tildi. Narxi keladigan bo'lsa, buniki necha pul aytirish? 9,5 ming beramiz. Buni 9,5 ming. 2000. Bizga dehqonchilikda. Dehqonchilik? Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, ko'rib turibmiz, oq rangdagi Cobalt avtomashinasi. Hali bu ham benzinda. 1.5 motor, 16 klapan, akkumulyator hamma yap yangi 2020 mashinasi, konditsionerlari bor avtomashinada va ABS sistemasi. Kraskasi, agar topadigan kraskasi bo'ladigan bo'lsa dedi, 2000 3000 dollar o'tib beradi deb aytib o'tilyapti. Mana tomonda lekin xunulas ustad tashaladi, ko'riladi avtomashina. Hop. Balonning holati yaxshi holatda. Shunga qilinmagan. Ushbu avtomashina ham Aziya variant, elektronika ko'targichlari, bokovoy ligrovkalari bor, polga tashab qo'yilmagan, sidenkalari, barlari bor. Avtomashina 11700 yurgan avtomashina, ichki qurilish tizimlari va ikkita xavfsizlik yostichasi avtomashinada mavjud. Ichki orqa ko'rinishlari, hurmatli obunachilar, ko'rib turibmiz. Mana mashinaning ko'rinishi. 11000. Katta aka, hozir xalqda naqd pul kam, boshiga 6000 dollar berib, qolganini ajnab olsak bo'ladi. Ha, 2 oyga. 2 oyga bo'ladi. General davis qilib berasiz mashinaga? General qilib beriladi. Bo'ldi, gap yo'q. Nomerni aytib o'ting. 97lik. 97lik. 977. 977. 5677. 5677. Aka. Topin. Aka, real nomerni aytib o'tingda. Ha, hozir. Shu 97lik. 778. 778. 5677. Aka, oxir bo'ladigan taqalgan narx naqdga. 9,5 ming beramiz. 9 dan tepasi telefon qilib tursa bo'ladi. Ha, bemalol. Sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, Nexa avtomashinasi 2016 1.6 motor. Kraskasiga nima deb qo'yamiz aka? Kraskasi qanaqa? Top toza kraskasi. Yurgani? 116 ming. Aytilishi nechta pul ekan? 6,5 ming deb aytilishi. 1.6 motor. 3-chi pokolenie gazda o'rnatib qo'yilgan avtomashina, gidravlik rul, konditsioner avtomashinada mavjud. 1.6 motor. Kraskasi top toza deb aytib o'tilyapti. Ko'rib turibsiz, balonlarning holati yaxshi holatda, mejikar yo'q. Shunga qilmagan aka, savdo bo'lyaptimi? Bo'lyapti, bo'lyapti. Bo'ldi, gap yo'q. Prostosalar ichki qismini shunday ko'rsatib o'taylik. Aka, qo'lni qisib yaxshilab so'rang, berib berib yuboradi. Savdo bo'lyaptimi? Savdo bo'lyapti. Gap yo'q, gap. Yurgani qancha deb yubordingiz? 116. 116 ming. Orqa ochib. Yaxshilab o'ygasini. Ya, egasini butun Jizzax tanidi. Gazini tashladi. Mana mashinaning ko'rinishi. Polga tashab qo'yilgan avtomashinaga. Taq qismlar hamma yo'q, topdingiz avtomashinani. Lekin akamiz tirichlikda, tirichlikda bo'lgan bo'lib, yaxshi mashinalari bor, yaxshi mashinalar har doim olib chiqadi bozorga. Tak, bu 100 talik metan orqasida. Tak qismlar ko'rib turibmiz, hamma yog'i yaxshi. Ko'rib turibmiz, gullagan tomonlar mashinada ko'rinmayapti. 2016, yaxshi stasionar avtomashina, oq rangda. Xo'p, savdo bo'lyapti. Aka, savdo bo'lyapti aka. Oxir bo'ladigan narxni ayting. Bo'ladigan 6,5 ming. 6,5 ming. Aka, nechta pul so'rayapsiz? 6100. 6100. Salni qo'ysa beraveramiz, xudo xolasa. Ha, yana bir qo'ysizlar, 400 lar qo'ysizlar, beraveramiz. 400 lar? Aytgan narximda aytdi. Aka, chamani ayting, chamani ayting. Konkret nima savdo bo'ladi? Shiriboradi o'zi bu. Tangalay to'g'ri. Aka, ozgina, lekin mashina, lekin aka, mashina yaxshisiz sen. Mashina zakon. Zakonni mashina. Aka, ozgina 6 dan tepasiga qo'shib yuboradi, xudo xolasa bitadi. Agar bu yoq aka bitmaydigan bo'lsa, telefonni qilib bog'lanamiz. Bitta yetmagan xushasizsan sizlar. Xudo xolasa. Nomerni ayting. 97lik. 97lik? 265. 265? 49. 49? 62. 62. Sog' bo'ling aka, savdoni yaxshilab ushlang. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa, agar sotilmaydigan bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanasizlar. Mana mashinaning ko'rinishi. Hurmatli obunachilar, Nexa bir avtomashinasi 2008-yilda ishlab chiqargan dehqonlardan. Aka, kraskasi nima deb qo'yamiz? Hamma yo'q, top toza kraskasi. Yurgani qancha? 3 kuruk. 3 kuruk, aytilishi? 55. 55. 55. Kraskasi yo'q, 55 deb aytilishi.
Aka agar kelsak 1-2 ming dollar yetmaganga 2-3 oyga ajana qorsak bo'ladimi? Bo'lmaydi. Naqdgami? General Davies bo'ladimi naqdga? Bo'ladi. Hurmatli obunachilar, ko'rib turibsiz, Nexia 1 avtomashinasi gibrid bu 1.6 mi? 1.5. 1.5 gibrid-a? Yo, Donus motor. Donus. Donus motor, ko'rib turibsiz, gidravlikal rul qanchalik avtomashinada mavjud. Akkumulyator holati yaxshi holatda. Xo'p, 2008 Nexia. Balonlarning holati yaxshi holatda. Mejikar bor, avtomashinada shunga qo'yilgan avtomashina. Elektronika ko'targichlar, apshikalari, sidenkalari polga tashlab qo'yilgan. Ichki qismlari Pioneer avto sistema o'rnatib qo'yilgan. 341 ming avtomashina yurgan. Tepada, daraj tepasida hurmatli obunachilar, luklari bor avtomashinani. Ko'rib turibmiz. Orqasini ochib qo'yamiz. Mana mashinaning ko'rinishi. Tak qismlarini ko'rsatib o'taman. Tak qismlari ham yaxshi holatda mashina. Donus. Tak, orqasida bu nechta 90 talikmi? 100 talik? 90 talik. 90 talik metan. Tak qismlarini hozir ko'rsatib o'taman. Mana tak qismlari endi tagidan bar kraska qilingan. Gullagan joylar kraska qilingan. 2008 dedingiz-a yilmi? Ochtiraversin. Xo'p, aka, endi tagidan ko'rsatib o'taylik qani. A mashinaning sastenasi. Aka 45 dan tepasi telefonga bog'lansa bo'ladimi sizmi? 50 dan. Ha? Sastenasi 45 dan tepasi telefonga bog'lansa bo'lmaydi. 50 ga atrofigami? Hurmatli obunachilar, ushbu avtomashina sizlarga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, 50 lar atrofiga telefonga bog'lansa bo'ladi. 50 lar atrofiga telefonga bog'lansa bo'ladi. Nomerni aytib o'ting. 97 lik 329 35 25 generalna familiya bo'ladi. Qayer mashinasi? Jizzax. Jizzax shahrida yurgan-a? Sog' bo'ling.